Bring it back. Assalomu alaykum barchaga, sizlar bilan yana Asadbek Abdumavlanov. Videoni nomidan va rasmidan ko'rganingizdek, tadam, mana ikkita sprey qo'yasizlar, mana ikkita sprey qo'limda. Agar xabaringiz esingizda bor bo'lsa, birinchi xudyor bilan battle o'ynaganimda ko'kka bo'yagandim, mana ko'k qalam ichida turibdi, bilasizlar, kraska. Abdakam bilan battle o'ynaganimda mana oqini bo'yagandim, uni o'shandan keyin sochim lissiy bo'lgan. Sochim to'kilib tushgan, orqasidan razbavichi quyib olishgan. Ozor o'zim Radnoy Ozod akam bilan kelishilgan holda. Abdurahmon akam ham mana akam bo'ladi, faqat hozir ular Rossiyada. Xolam o'g'illar bo'ladi, shunda menga ham akamga kiradi, Radnoy akamga. Ko'ryapsizmi, mana spray. Keyin qaranglar, mana telefonim bor, Redmi Note 9S. Bir haftacha oldim, mana chiqola oldim, bir haftacha oldim mana. Endi 1-2 hafta bo'lib qoldi, chunki mana rangi ham, missiya ham o'chib ketdi, mana chiqola oldim. Men ko'proqchi menga qanaqa rangni yoqadi? Ko'k, qora, qora ham yoqadi. Iloji bo'lsa mana telefonimga ko'k olmoqchi edim. Hozir mana telefonimda zapis qilyapman sizlar uchun, chunki kameram hozir pamyati to'lgan, o'shaning uchun telefonni ko'rsatishga iloji yo'q. O'sha xabaringlar bor, bilasizlar-ku, o'sha telefondan hali ham Redmi Note 9S, orqasi oppoq, o'sha mana qora chiqol, qora chiqol. Ko'ki yo'q ekanda ko'ki. Magazinda yo'qligi uchun, ko'ki yo'qligidan, o'shaning uchun sizlarga qaranglar, telefonni o'zida chiqqan, mana telefonni o'zida chiqqan oq qo'li. Hozir ochamiz. Telefonni o'zida chiqqan oq chiqol mana. Mana ochdim. Telefonni o'ziniki bu. Birinchi chiqqanda oppog'ida hozir sarg'ayib ketgan, endi telefon chiqolku qo'l bilan nech marta o'shaymiz. Mana misi o'chib ketganda bu qanaqa bo'chib ketdi, sarg'ayib. Mana shuni qanaqa rangga bo'yasam bo'ladi? Tavsiya etaman. Men ko'proq ko'k yoqadi. Hozir videoni davom etamiz. O'rtog'im, xudoyor o'rtog'im eshigi taqillatib qoldi, o'shaning uchun qaranglar. Mana video nomi, mana rasmi chiqolda, mana mana chiqolda. Qanaqa ko'kka bo'yaymizmi yoki oppoqqa bo'yaymiz, nima deysizlar? Xohlasangiz boshqa rangga ham bo'yashim mumkin, lekin bu videoni nomidan o'zi rasmidan ko'rib bo'lgansizlar. Nimaga tavsiya etasiz? Xohlasangiz keyin safar oq, yana bitta chuqur mana shunaqa oq sotib olib turib, oqqa bo'yashim mumkin, agar kommentariyada yozsanglar. Nima deysizlar, agar xohlasanglar, men o'zim uchun, mana o'zim uchun hozir ikkita chuqurim bor. O'zim men to'g'risini aytaman, bitta ikkita chuqurda yurish yaxshi ko'raman. 10-15 ta olish yaxshi ko'rmayman. O'shaning uchun bittasini yaxshi ko'raman, oxirgacha bittadaman. Agar xohlasanglar, keyin safar yana oq chuqur sotib olaman. Keyin safar oqqa bo'yayman. Lekin bu safar to'g'risini aytaman, ko'kka bo'yamoqchiman. Bo'lmasa men sizlarga hozir ko'kka bo'yaganimni qanaqa eksperiment qilib ko'ramiz. Qanaqa rang chiqar ekan, mana shu qopqoraga o'xshab chiroyli ko'k chiqarmikan, telefonimga qo'yib sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Hozir telefonimga ham qo'yib ko'raman, bo'lmasa biz ko'kka bo'yashni boshladik. Ketdik bo'lmasa, aytgancha to'xtaymiz. Hozir qaranglar, menga ko'p narsa kerak emas, mana kraska kerak, chiqol kerak va albatta nima kerak deb o'ylaysizlar? Yani o'ylab ko'ramiz, nima kerak deb o'ylaysizlar? Uchta narsa kerakda, nima kerak uchinchisi o'zimga ham kerak. Mana yani nima kerak deb o'ylaysizlar? Kommentariy yozinglar, kommentariyadan. Nima kerak deb o'ylaysizlar? Boshqa narsa kerak emas, lekin bitta narsa kerak. O'sha nima? To'g'ri. Sizlar hozir to'g'ri topdinglar. Salafan yoki shtobi, mana bosh sep, pisillatib sepganda faqat chuqurni o'ziga tegish kerak, boshqa joylarga tegmash kerak. Tushunyapsizmi? Hozir uyda qilyapman, ko'chada emas. Ko'chada bo'lganda pishitib ushab, qo'limizga salafan kiyib turib, salafan bilan nimadir yopmasak, uyimizni qatigadir ko'm-ko'k kraska tegib qolishi mumkin va albatta ko'm-ko'k kraska ketmaydi. Bo'lmasa biz bo'yashni bosh, videoni oxirigacha ko'ringlar va albatta ketdik bo'lmasa. Bo'lmasa qaranglar, mana chuqurli qilamiz-da, kraska bo'yaymiz-da. Hozir mana ukam bo'yayapti-da, o'zim bo'yaydigan uchun. Mana o'zida ko'rdi, vau, do'sti ko'p bo'ldi. Necha ming to'xtar ekan endi kutamiz. Hozir sizlarga bittasini aytaym, yollari ko'p bo'lib ketgan sababini bilasizlar, yollari nima ko'p ketgan. Chiqol yollari. Ana mana shundan ushlab turib, salafani mana shuni ushlab turib, yo'q, aylantiraman mitsam. Hozir ko'tarib salafani yopib qo'ymasin mitsam, polni orqasi ham jarib ketdi, o'shaning uchun boshqatdan qildim.
bilaman telefon qanaqa rang holda, qanaqa rang dalilga qiziqyapsizlar. Hozir quridimi? Video davom etyapti, sizlarga qiziq, qaranglar. Vay, hozir qurigandi-ku. Mana endi yana pachaga chiqib qoldi. Lekin mana bu ishdan ko'k rang bo'ldi. Hozir ichini ko'kka bo'yaymiz. Vay, yoni ham qurimaq. Mana lekin mana bular yaxshi qurgan. Tepsilari mana rangi chiroyli bo'lib qoldi, to'g'rimi? Ko'm ko'k, ko'm ko'k maholi. Xolasam yarmiga oq qo'yishim mumkin. Agar taglari bilan hozir taglarini yaxshi qilamiz. Endi baribir bitta ish, baribir oxirgi ish bo'lmaydi o'shancha. Mana vay, bu yerga. Ah, hamma yoni pachaga chiqdi. Qarachi mana, mantiga sal ko'p olib ketdi. Hozir ya bu bari yaxshilab qo'ymoq, chunki uzun qopga ketdi qo'lingizga. Yoningga fenni ham olib kelganman, hozir qanaqa pishib qoldi. Ichini qilamiz, pishib ham qoladi, bu sabab qanaqa g'alati bo'lib qoldi. Bo'lmasa videoni ko'ramiz. Qaranglar, hozir yana mana soch tepib qo'ygan ekan, shilib yubordim. Cho'to vashshi o'xshamayapti, to'g'ri? G'alati bo'lib qoldi mana taglari. Taglari mana yo'llar. Hozir endi ichini bo'yaymiz. Chiqib zo'r chiqib bo'ladi. Baribir yana bo'yab olarkanmiz, bu yog'ini yana kuchishini, qurishini kutamiz. Chunki baribir bu tomon normal bo'lgandan keyin, keyin bu tomonni qilamiz, chunki shunaqa gap. Yana qurtamiz endi mashinani chiqib yo'q qurish uchun. Voy, tomonni tarqab ketdi. Voy, ikkita tomonni tarqab ketsa xunuk bo'lib qolar ekan. Unda demak qurch. Qurchini kutamizmi deyman. Qaranglar, mana soat 1 da boshlagandik. Mana soat hozir kechki 5 bo'lyapti. Mani borgan sari ishim teskari o'qilyapti. Mana qaranglar, mana chiziq bo'lib qoldi hozir. Mana mana shuni, mana mani qopqoq teskarichga turibdi. Keyin mana shuni o'qib qo'ydim. Past quri bo'ldi, endi tepasiga uramiz bo'ldi. Endi mana mana shuni o'qilaman. Bilmayman, bir uraolmayman. Bechora abjag'im chiqdi. Agar o'xshamasa, endi musorga tashlab yuboramiz. Lekin oqilar chiroyli bo'lib qoldi, ko'ryapsizmi? Faqat mana chiziq yana bu yog'ini quritib bo'lgandan keyin endi bu yog'ini qilamiz. Qaranglar, bismillahir rohmanir rohim. Yo'q, yana boshlab qolman. Mana uni o'qish kerak. Qaranglar, boshladik bo'lmasa biz. Zo'r chiqol bo'ladi degan umiddaman. Bo'ldi mana qara. Ichqoq. Voy, hey, benzin qidi kelganda. Mana hamma yog'ini kraska qilib chiqdik. Endi kutamiz yana. Kechki 7-8 gacha bo'lib qoladi hali. Mana soat o'sha kechki paytki 23:12 bo'ldi, ya'ni 11:00 bo'ldi ertalab. Abedlarda 1 da boshladik mana chiqol. Hozir mana endi oxirgi joyi mana mashti qoldi. Mana ichlariga endi hech nima qilmaydi mana ichlari. Lekin hozir telefonimga taqib ko'rdim, chiqollari yaxshi. Mana oxirgisini sepamiz va ertaga ertalab kecha turadi. Xudo xolisi ertaga ertalab ham video davom ettiramiz. Bugun 28-oktyabr, endi ertaga 29-oktyabr kuni olib turib telefonni chiqolga taqaman. Oxirgi marta men polni qo'ydim. Oxirgi marta. Bu oxirgisi bo'ldi, bo'ldi, boshqa qilmaymiz. Mana salfetkalar hammasi ishlab turib, bardak qilib tashladik, hamma bardak bo'ldi, bo'ldi shu. Mana chiqolimiz tayyor bo'ldi. Mana bugun 29-oktyabr soat 12:00. Kecha 1 da boshlagandik. Mana bir kun ichida cho'tki zo'r chiqol bo'ldi, qoldi. Lekin men nima aytib, bir ikkita mana ayblarga e'tibor bermaymiz, mana bir ikkita. Sal endi mana ichi endi uncha ko'rinmaydi, keyin yonini endi boshqacha qirib tashlaymizmi? Chiqolimiz mana tayyor. Damashni usulda mana anchasini ishlab tashladik. Endi matlarni yig'ishtirib olamiz mana damashni usulda mana. Keyin safar bu qanoti chiqollarni oqqa bo'yab qo'yamiz, lekin menga unchalik oq rang yoqmaydi, lekin telefonim rangi oq. Endi oqqa g'alati o'qiladi. Endi telefonga chiqolni taqamiz. Tadam! Ko'zimga e'tibor bermaymiz, ko'zimga shamollatib qo'yibman. Kecha ko'zim unaqa emas, men ko'zim ishib qo'yganda qaranglar. Qozoqlarga o'xshab qo'yganda bir g'alati bo'lib, g'alati bo'lib ishib qo'yganda bir tavba qildim, tilga o'xshab. Qaranglar, mana chiqolimiz tayyor. Bir kun ichida kecha lekin ko'zim unaqa emas, bilmayman, shamollatib qo'yibman, o'shanga boshqa ishib ketdi. Mana chiqolimiz. Endi telefonga taqamiz, endi yaxshi bo'larki. Ishlatamiz. Ko'k chiqol topamadim. Mana sizlarga bitta narsaga va'da beraman. Albatta ko'k chiqol sotib olsam sizlar uchun video qilib ko'rsataman. Original mana qoraga o'xshagan ko'k chiqol mana original mana shu. Original mana shu qora chiqolga o'xshagan yangi o'zim qilmagan holda sotib olsam sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman mana. Zo'r endi telefonga taqamiz mana. Boshlang.
O mesela şu bilan videomuzu hani yakunlaymiz endi mana ko'kchi qoldi ham yuroramizni telefonim xursand kecha taqib ko'rdim mana orqasi qilinmagan holda mana endi hozir menga bilinmay yoqdi. Agar sizlarga mana shu lifehack yoqgan bo'lsa like bosinglar shu videoga like bosib kommentariya fikringlarni yozib qoldirishinglarni iltimos qilaman ko'zimizga e'tibor bermaymiz. Xudo xolasi 2-3 kunlarda yaxshi bo'lib qoladi. Javob bo'lsa duo qilib qo'ysanglar xudo xolasi sog' salomat tuzalib ketaman. Allohimga behisob shukr. Endi mayli, dardini bergan shifosini ham beradi. Allohimga behisob shukr qilamiz. Shunisiga ham nolimaymiz hayotdan. Kasal bo'lib turadigan holat hammada bo'ladi. Sizlar bilan Asadbek Abdumo'minov bo'ldi. Bu video yoqqan bo'lsa like bosinglar. Kanalimga obuna bo'lishni unutmanglar va qo'ng'iroqcha yoqib qo'ysanglar qachonki video joylasam sizlarga birinchi bo'lib boradi. Barchalarga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.